Barchaga salom, bizni qadrli kuzatuvchilarimiz. Demak, bugun sizlarga biz maqola qidirish mumkin bo'lgan eng qiziqarli saytlar, ya'ni mavzuyimiz doirasida qidirib topishimiz mumkin bo'lgan eng muhim saytlar, top 3 sayt haqida gaplashamiz. Demak, bulardan birinchisi Akademiya YouTube bo'ladi. Ushbu saytga kirish orqali biz o'zimizni yo'nalishimiz bo'yicha eng so'nggi yillardagi maqolalar bilan tanishishimiz mumkin. Bu saytga registratsiyadan o'tish orqali biz elektron pochta orqali registratsiyadan o'tganimizda bizga eng so'nggi qidirgan ma'lumotlarimiz asosida yangi turdagi maqolalar kelib turadi. Demak, birinchisi bu Akademiya bo'ldi. Xo'p, keyingi saytimiz bu ResearchGate sayti bo'ladi. Bu sayt ham juda ham yaxshi sayt. Bu saytda ilmiy ommabop bu sayt ham barcha yo'nalishlarga oid bo'lgan sayt, ya'ni ko'plab jurnallarni o'z ichiga jamlagan platforma hisoblanadi. Bu yerda o'zimizga yo'nalish kerakli bo'lgan, xoh kimyo yo'nalishi bo'lsin, xoh boshqa yo'nalish bo'lsin, barcha bizni qiziqtirgan sohalar bo'yicha ma'lumotlarni topishimiz mumkin. Matematika bo'lishi mumkin, biologiya bo'lishi mumkin. Barcha o'zini sohasiga mos ravishda qiziqtirgan yo'nalishi bo'yicha o'ziga kerakli bo'lgan maqolalarni bemalol topa olishadi. Xo'p, keyingi saytimiz bu, ya'ni qidiruv tizimi bo'yicha qidiradigan bo'lsak, demak, bu sayt PubChem. Ya'ni kimyo yo'nalishi bo'yicha qiziqarli bo'lgan eng yaxshi saytlardan biri hisoblanadi. Bu saytda ayniqsa bu kimyo yo'nalishidagi tadqiqotchilar uchun juda foydali bo'lgan sayt hisoblanadi. Ushbu sayt orqali kimyogarlar o'zlariga kerakli bo'lgan moddalar haqida ham ma'lumot olishi, undan tashqari ko'plab maqolalarni o'rganishi mumkin bo'ladi va bu dastur, ya'ni bu platforma orqali moddalarni, strukturalarini ham chizish imkoniyatiga ega bo'ladi. Juda ham foydali bo'lgan sayt hisoblanadi. Agarda sizlarga videolarimiz qiziq bo'layotgan bo'lsa, qaysi sayt orqali ishlashni o'rganmoqchi bo'lsalaringiz, o'shani kommentariyalarda yozib qoldiringizlar. O'shalar to'g'risida batafsil video tayyorlab e'tiborlaringizga havola etamiz. Bizda hozircha shular.